Sportning ommaviyligini oshirish, keng aholini jismoniy mashg'ulotlarga jalb etishga qaratilayotgan tadbirlar yana qizg'in tus olmoqda. Hokim bilan bellashaman. Toshkent viloyatida tashkil etilgan sport musobaqalarining shiori shunday bo'ldi. Tadbirda kuchlilar saralandi, eng munosiblar taqdirlandi. Muxbirimiz Dilnoza Toyevaning lavhasida qiziqarli tarzda o'tkazilgan musobaqa tafsilotlari o'rin olgan. Qo'limdagi ushbu medal bir necha soatlardan so'ng o'zining munosib egalarini topadi. Ayni damda Toshkent viloyati hokimligi va Toshkent viloyati jismoniy tarbiya va sport boshqarmasi tomonidan Hokim bilan Beллашаман nomli sport festivali o'tkazilmoqda. Bu yerda 10 ga yaqin sport turi bilan 400 dan ortiq sportchilar qatnashmoqda. Biz esa jarayonni kuzatamiz. Yuta olasizmi, nima deb o'ylaysiz? Xudo xolisi yutaman. Omad. Sportchilar shunaqa turnirlarda yoshlarni ko'rib, ishtiyoqlarini ko'rib juda ham xursand bo'lib, ularning orasida ham shu kelajak avlodda yaxshi sportchilar, O'zbekistonimizni ravnaqiga ravnaq qo'shadigan sportchilar chiqishiga xudo xolasa ishonamiz. Sportchilardan qanchalik shu chempionlikka erishgandan keyin yangi chempionlikni xohlab qoladi. Bu musobaqalarni juda ham ahamiyati katta. Faqat mehnat qilish kerak, natijasini albatta ko'rishadi. Mazkur festival nafaqat malakali sportchilar, balki aholi orasidan havaskor yoshlar ham ishtirok etgani bilan e'tiborlidir. Bugunda u mahavonima. Bu yerga nimaga kelding o'zi? Hokim yutish uchun keldim betga. Hozir mot qilaman deb o'ylaysizmi? Ha. Qayerdan bilasiz? Bilmayman, lekin yutqishim mumkin-da. Toshkent viloyatining 22 ta tuman shaharidan saralab olingan bolalarni mana Toshkent tumanida bo'lib o'tayotgan final bahsiga chaqirdik. Musobaqani asosiy o'tkazishimizdan maqsad yoshlarimizni bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish hamda ularni kelgusida bo'lib o'tadigan katta o'sha professional sportga qiziqtirish. Raqibni yutishda asosiy talab nima? O'ziga ishonish kerak, qo'rquvni yengish kerak. Festival so'ngida shohsupaga munosib g'oliblar chiqishdi. Sport bayramingizdan muborak bo'lsin. Hammalarni tabriklayman. Sog' salomat bo'linglar. Sog' tanda sog'lom aql deyishadi. Siz ham sport bilan shug'ullanasizmi? Hokim bilan bellashmoqchimisiz? Unday bo'lsa, ushbu sport festivaliga keling, qatnashing va g'olib bo'ling. Bu kun Dilnoza Toyeva va Doniyor Usmonov Toshkent viloyati.